O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Konstitutsiya qabul qilinganining 25 yilligiga bag'ishlangan tantanali marosimdagi nutqida tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash xususida muhim fikrlarni bildirdi. Tadbirkorlik yo'lidagi har qanday to'siqlarni olib tashlash davlat rahbari sifatida mening eng katta vazifamdir. Tadbirkor yo'liga to'siq bo'lish davlatga xiyonat sifatida qaraladi, dedi davlat rahbari. Shuningdek, nutqda ajdodlarimiz ham tadbirkorlik bilan shug'ullanganini, buni Buyuk Ipak yo'li misolida ham ko'rishimiz mumkinligini, umuman tadbirkorlik bizning qonimizda bor ekanligini ta'kidlandi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Mirziyoyev Shavkat Miromonovichga murojaat. Shodlik Kirgili avtomas'uliyati cheklangan jamiyati 22 sentyabr 2022 yil kuni 1967-684 sonli restri bilan ro'yxatga olinib, ish boshlagan. 2022 yil 25 oktyabrda elektron tarzda tashkil etilgan yo'lovchi tashish yo'nalishlarini biriktirish bo'yicha ochiq tenderlar natijalariga asosan Shodlik Kirgili avtomas'uliyati cheklangan jamiyati g'olib deb topildi. 2022 yil 29 oktyabrdan 2025 yil 29 oktyabrgacha bo'lgan muddatda tashuvchiga ushbu shartnomaning ilovasida belgilangan shartlarda shahar yo'nalishli taksi 514 sonli Farg'ona Marg'ilon yo'nalishida yo'lovchilarni muntazam tashishni amalga oshirish huquqini beradi. Shundan so'ng Shodlik Kirgili avtomas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari Farg'ona viloyati transport boshqarmasi xodimlari, Farg'ona shahar ichki ishlar bo'limi uchastka noziri, Farg'ona shahar IIB, YHXB xodimlari, SHET 514 sonli Farg'ona Marg'ilon yo'nalishida qatnovchi haydovchilarni oldilariga borib, ularga qonuniy tushunchalar berilgan. Shundan so'ng Farg'ona Marg'ilon yo'nalishida ishlovchi noqonuniy haydovchilar noqonuniy ish olib borayotganligini bilib turib, davlat idoralariga to'planib boraverishgach, Farg'ona shahar ichki ishlar bo'limi terrorizm xodimi Shodlik Kirgili avtomas'uliyati cheklangan jamiyat rahbarini ichki ishlar bo'limi binosiga chaqirib, Shodlik Kirgili avtomas'uliyati cheklangan jamiyat rahbarini jinoyat ishlar bo'yicha Farg'ona shahar sudi orqali aybi o'z isbotini topmagan bo'lsa-da 15 sutka qamoq jazosi bilan jazolashgan. Korxona rahbari Farg'ona viloyati transport boshqarmasi, ichki ishlar boshqarma, yo'l harakat xavfsizligi bo'limi va uchastka noziri Shodlik Kirgili avtomas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari Marg'ilon Farg'ona yo'nalishida qonuniy tushunchalar berishgan. Lekin nimagadir korxona rahbarini mayda bezorilik va ichki ishlar qonuniy talablarini bajarmaganligi sababli deb korxona rahbarini jazoga tortishdi. Shodlik Kirgili avtomas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari 15 sutka qamoq jazosini o'tayotgan vaqtida Farg'ona viloyati transport boshqarmasi, Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi bo'limi, Farg'ona shahar ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari hamkorligida Shodlik Kirgili avtomas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli haydovchilarni to'xtatib, ulardan majburan Shodlik Kirgili avtomas'uliyati cheklangan jamiyati rahbariga qarshi tushuntirish xatlari olishgan. Korxona rahbari 15 sutka qamoq jazosini o'tab chiqqanidan so'ng, endigina ish boshlaganiga bir oy bo'lgan tadbirkorni Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv bo'limi, Farg'ona viloyati davlat xavfsizlik xizmati xodimlari boshchiligida mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbarini va uning qo'l ostidagi haydovchilarni Farg'ona shahar ichki ishlar bo'limi binosiga, ichki ishlar terrorizm bo'limi xodimi Fayzullo va davlat xavfsizlik xizmati xodimi Ma'ruf ismli xodimlar korxonaga qarashli haydovchilarga qo'l telefonlaridan qo'ng'iroq qilishib, biznes ombudsmandan hech qanday ruxsat olishmay Shodlik Kirgili avtomas'uliyati cheklangan jamiyati moliyaviy tomonlar yuzasidan
so'roq qilishib, ulardan asossiz tushuntirish xatlari olishgan. Bu ham yetmagandek, hali ish boshlaganiga 1 oy bo'lmagan Shodlik Kirgulu avto mas'uliyati cheklangan jamiyatiga Farg'ona shahar davlat soliq inspeksiyasi xodimlari tomonidan kameral tekshiruv boshlashgan. Qiziq, davlat ro'yxatidan o'tib, endi ish boshlagan korxonaga nisbatan kameral tekshiruv o'tkazish mumkinmi o'zi? Farg'ona viloyati transport boshqarmasi, Farg'ona viloyati ichki ishlar bo'limi, yo'l harakat xavfsizligi bo'limi, Farg'ona shahar jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari negadir Farg'ona Marg'ilon yo'nalishi noqonuniy haydovchilarga nisbatan qonuniy chora ko'rish o'rniga o'sha yerdagi noqonuniy haydovchilar tomonida turib olib, korxona rahbari va uning xodimlariga nisbatan chora ko'rish bilan ovora bo'lishgan. Shodlik Kirgili avto mas'uliyati cheklangan jamiyati nazoratchilarini hech bir sababsiz Farg'ona shahar IIB binosiga olib borishib, asossiz kechgacha ushlab o'tirib, o'sha Farg'ona Marg'ilon yo'nalishiga chiqmasliklarini aytishib, qo'yib yuborishgan. Shodlik Kirgili avto mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarshilik haydovchilarni esa Farg'ona viloyati ichki ishlar bo'limi, yo'l harakati xavfsizlik bo'limi xodimlari tomonidan hamma hujjatlari bor bo'lsa-da, asossiz evakuatorlarga yuklashib, hammani ko'z o'ngida Farg'ona Marg'ilon yo'nalishidagi yurgan haydovchilarni ushbu yo'nalishda yursang, holing shu bo'ladi degan mazmunda jarima maydonchalariga olib kirib qo'yishgan. Farg'ona shahar ichki ishlar xodimlari esa Shodlik Kirgili avto mas'uliyati cheklangan jamiyati nazoratchilarini qamoq jazosi bilan qo'rqitishib, korxonaning qonuniy ish yuritishiga muntazam to'sqinlik qilib kelishmoqda. Transport nazorati inspeksiyasi Farg'ona hududiy bo'limi esa o'z vakolati doirasida shahar yo'nalishli taksi 514 sonli Farg'ona Marg'ilon yo'nalishini nazorat qilib berishmayapti. Bular kimning buyrug'ini bajarishmoqda? Farg'ona Marg'ilon yo'nalishidagi Mo'min, Rahim, Saidullo, Xudoyberdi boshchiligidagi noqonuniy haydovchilar esa tender g'olibi Shodlik Kirgili avto mas'uliyati cheklangan jamiyati haydovchilarini agar ushbu yo'nalishda yuradigan bo'lsa, ularni o'lim bilan qo'rqitishgan va yo'nalishga qo'yishmagan. Farg'ona Marg'ilon yo'nalishidagi noqonuniy haydovchilar to'xtash mumkin bo'lmagan joyda to'xtashib, tegishli guvohnomalari yo'q bo'lsa-da, bemalol yo'lovchi tashish bilan shug'ullanishmoqda. Bularni noqonuniy harakatlarini davlat idoralari ko'rib turib ham ularga nisbatan qonuniy chora ko'rishmayapti. Qizig'i, Shodlik Kirgili avto mas'uliyati cheklangan jamiyati shahar yo'nalishli taksi 514 sonli Farg'ona Marg'ilon yo'nalishi oferta shartnomasida ko'rsatilgan Damas avtomashinalari belgilangan tartibda ish faoliyatini olib borish uchun marshrut sxemasi bo'yicha harakatlanishgani borishsa, u yerdagi Mo'min Xudoyberdiga qarashli avtomashina haydovchilari to'planib, davlat idoralariga o'zlari noqonuniy bo'la turib, Shodlik Kirgili avto mas'uliyati cheklangan jamiyati ustidan shikoyat qilib borishmoqda. Davlat idoralari esa bu noqonuniy haydovchilarga qonuniy chora ko'rish o'rniga Shodlik Kirgili avto mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbariga nisbatan chora ko'rishmoqda. Tadbirkorda Farg'ona Marg'ilon yo'nalishini tegishli hujjatlari va haqiqiyligi haqida sud qarori ham bor. Bu haqda davlat tashkilotlarining xabari bor. Lekin negadir Shodlik Kirgili avto mas'uliyati cheklangan jamiyatiga nisbatan chora ko'rishmoqda. Bu qanchalik haqiqatga to'g'ri keladi? Axir tadbirkor ishchi o'rinlar yaratib, qonunda belgilangan tartibda harakat qilsa-yu, bu tadbirkorga noqonuniy haydovchilar qarshilik qilsa va davlat idoralari ko'ra bila turib, bularni harakatlariga ko'z yumib, chetdan jim kuzatib turishsa. Shodlik Kirgili avto mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari tomonidan qonuniy faoliyatini yo'lga qo'ya olmayotganligi sababli Farg'ona shahar ichki ishlar bo'limi, Farg'ona shahar hokimi, Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi,
Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi bo'limi, Farg'ona viloyati davlat xavfsizligi xizmati, Farg'ona viloyati prokuraturasi, Farg'ona viloyat hokimiga, O'zbekiston Respublikasi administratsiyasi, O'zbekiston Respublikasi bosh prokuraturasi, O'zbekiston Respublikasi tadbirkorlar huquqlarini himoya qilish markaziga, O'zbekiston Respublikasi transport vazirligiga, O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vazirligiga bir necha bor qilgan murojaatlari faqat qog'ozlarda qolib ketayotganligi. Shodlik Kirgili avto mas'uliyati cheklangan jamiyatini qonuniy faoliyatini yo'lga qo'yish uchun hech kim unga yordam bermayotganliklari. 2022 yil 29-oktyabrdan hozirgi kungacha, ya'ni 2 noyabr 2024 yilgacha Shodlik Kirgili avto mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan 200 dan ortiq murojaatlar bo'lgan. Lekin murojaatlar ko'rib chiqilib, qonuniy hal bo'lmayotganligi sababli sizga ijtimoiy tarmoq orqali murojaat qilishga majbur bo'ldik. Korxona rahbari qabulingizga bir necha bor borgan bo'lsa-da, lekin sizning qabulingizga kirishni imkoni bo'lmadi. Yagona umidimiz sizdan, bizga yordam bering. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich.